Sevgi munosabatlari juda ham chigal bo'lgan munosabatlardandir. Har kim ham o'ziga sevgi munosabatlarida eng muhim narsa nima ekanligini bilavermaydi. Aynan bugungi psixologik testimizda sevgi munosabatlarida sizga eng muhim narsa nima ekanligini bilib olasiz. Buning uchun videoni oxirgacha tomosha qilishingiz kerak. Salom do'stim, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Demak, sevgi munosabatlarida sizga eng muhim narsa nima? Buning uchun ushbu rasmga diqqat bilan qarang va unda birinchi bo'lib nimani ko'rdingiz? Tulki yoki delfin? Endi esa javoblarni aytib o'taman. Agar siz bu rasmda birinchi bo'lib delfinni ko'rgan bo'lsangiz, delfin siz juda murakkab odam ekanligingizni anglatadi. Bundan tashqari, sizning omadingizni ta'kidlash kerak. U sizga tabiat tomonidan berilgan. Shuningdek, biz sizda maxsus magnetlash borligini va bu haqda bilishingizni ta'kidlamoqchimiz. Hatto ba'zida siz bunday sovg'adan foydalanasiz. O'zaro munosabatlarga kelsak, siz xotirjamlikni eng ko'p qadrlaysiz. Siz aqlni jismoniy kuch yoki tashqi ko'rinishdan ko'proq qadrlaysiz. Siz doimo uyg'unlikka intilasiz. Agar sizning sherigingiz buni tushunavermasa va unga amal qilmasa, unda munosabatlar tezda yakunlanadi. Bunga qo'shimcha ravishda sevgi siz uchun ham amalda, ham so'zlarda bo'lishi kerak. Agar siz bu rasmda birinchi bo'lib tulkini ko'rgan bo'lsangiz, bunday odamlarda alohida olijanoblik va donolik bor. Siz ijobiy va romantik timsolsiz. Siz yaqinlaringiz va qadrdonlaringiz bilan juda bog'liqsiz. Siz uchun oila hayotdagi eng muhim narsa. Sevgiga kelsak, siz o'ta jiddiy munosabatni qabul qilasiz. Bunday holda sizga faqat shaxsiy joy kerak. Bu bilan erkinsiz. Siz juda rashkchi bo'lishingiz mumkin. Agar sizni rashk qilishingizga sabab bo'lishmasa, unda insonlarni sizga qizig'i yo'q. Qo'sh do'stim, siz aynan ushbu rasmda nimani tasvirini birinchi bo'lib ko'rgan edingiz? Albatta, kommentariyada yozib qoldiring.